O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylari jamoat salomatligi va xavfsizligini ta'minlash maqsadida transmilliy narkotahdidlarga qarshi kurashish mavzusidagi Samarqand xalqaro forumi ishtirokchilariga yo'llagan murojaatini o'qib eshittirish uchun sahnaga O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi rahbari Saida Shavkatovna Mirziyoyeva taklif etiladi. Qadrli tadbir ishtirokchilari, bugungi tahlikali zamonda dunyo hamjamiyatining yanada qat'iyat bilan birgalikda harakat qilishi har qachongidan ham dolzarb bo'lib bormoqda. Bugungi globallashuv sharoitida bunday xavf xatar barcha davlatlar qatorida O'zbekistonni ham chetlab o'tayotgani yo'q. Shu bois O'zbekistonda giyohvandlik va narkojinoyatlarga qarshi kurashish masalasini umummilliy harakatga aylantirib, barcha kuch va vositalarni safarbar qilyapmiz. Narkobiznesni qurol bilan emas, pulsiz qoldirish orqali yengish mumkin. Agar biz uning moliyaviy arteriyalarini bo'g'ib qo'ysak, bu illat o'z o'zidan yo'qoladi. Ishonchim komil, forumda qabul qilinadigan Samarqand deklaratsiyasi xalqlarimiz xavfsizligi, salomatligi va farovonligini mustahkamlashga xizmat qiladi hamda ushbu muhim yo'nalishda xalqaro hamkorlikni yanada kuchaytiradi. Barchangizga mustahkam sog'liq, mas'uliyatli faoliyatingizda yangi yutuq va omadlar, forum ishiga muvaffaqiyatlar tilayman. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Presidente.